Assalomu alaykum, azizlar. Yana bir qator teplitsamizni, o'zimizni bog'imizni bir qator sizlarga bir обзор etib, bir qator yerlarga ishlov berdik. Shu an bir qator ko'rsatib o'tajak edim. Qo'ldan kelgancha layk bosib, obuna bo'lib, obuna bo'lmanlar. Bizada hozir 2000-3000 odam ko'rib turibdi. 2000-3000 odam ko'rib turib, obuna bo'lmay ko'rib turibdilar, azizlar. Obuna bo'lib qo'yamiz. Bir qator o'zimizni ishlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Yana bu yerda avvalgi videolarda ko'rgan bo'lsangizlar, 3 qark edi. Shuni 2 salma oldik, ikki yon chetdan. Ikki yon chetdan 2 salma olib, klublarni аккуратно etib, har yerda beradi. Аккуратно etib 3 qarkka ko'chirib chiqdik. Bunda bananlarimiz, bunda xurmomiz, ro'za vaqti deymiz-ku, Arabiston xurmosi. Shu xurmomizdan. Bunda shu yerda bir 4000, 4 deymi, 5 deymi, 5 deymi kivimiz bor, xudo xohlasa, yaproqlarni to'kib, qishki uyqusida yotibdi bular hozir. Xudo xohlasa, bahorda ko'karsa, xudo xohlasa, yaproqlarni chiqarsa ko'rsatib boramiz. Qo'ldan kelgancha layk bosing, подписка bo'ling, obuna bo'lib qo'ying. Bu yana papayamiz. Papayamiz kundan kuna kattayib boryapti. Xudo xohlasa, bahorga qaraganda pishadi bu. Nasib etsa. Pishganlarini ham qo'yib boraman. Obuna bo'lib qo'ysangizlar, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangizlar, men chiqaradigan videolarim eng birinchi sizlarga yetib boradi. Qo'llab quvvatlanglar. Shu kanalimizni toza ochdik. Toza ochganimizda rivojlantirib beraylik shu kanalimizni. Qo'ldan kelgancha поддержка etib, поддержка da turamiz. Azizlar, bu yine bananimiz. Yuqorida yashadilarni pishvadi, oldik. Endi pastga qarab sarayib yotir. Xudo xohlasa. Hozir buni teplitsamizni yeterlicha qizdirib berolmagan hisobina bananimiz yana ko'rsangiz ayrilib turibdi bu. Ayrilib sarayib turibdi. Qo'sha balon, qo'sha bananlar ham bor yine. Qo'sha nazar deymiz-ku bizlarda, o'zbeklarda. Bu qo'sha banan. Yana ayrilib turibdi. Yetarli darajada buni teplitsani ichini qizdirib bermagan hisobina ayrilib turibdi. Xudo xohlasa ishi mevalarni pishirsa, buni kesib olib tashlaymiz. Mana shu yerdan kesib olib tashlaymiz. Keyin shu ikki bolasi meva beradi bizlarga, xudo xohlasa bahorda. Yana bir oya, 1,5 oya chiqarib qoladi mevalarni. Yana navlardan ma'lumot bersam ekan. Bu limonimiz обрезка etdik. Qo'ldan kelgancha biz hali tozamiz. Ustozlardan bir qator so'rab, ishlab nelardan обрезка etish kerak, qaysi meva shoxa, qaysi o'g'ri kaltak, bularni hammasini bir qator so'rab, qo'ldan kelgancha обрезка etib qirqib qo'yibmiz. Xudo xohlasa gullarlarini, dori sepganlarimizni qo'yib boramiz hammasini. Bunda klublarni ko'chirib chiqdik. Menda 2 sort klublar bor. Koreyskiy sort bilan Sulixan degan sorti bilan ispanskiy sort bor. Kima shunday klublar ko'chati kerak bo'lsa, aytaverasiz, klublar ko'chatlarimiz bor. Ko'p odam olib ketdi. Bilganlar olib ketdi. Endi bilmaganlar ham telefon ursangiz, telefon nomerlarimizni ham qo'yib boramiz. Xudo xohlasa. Yan tarafimizdan mana bananlarimiz. Xudoga shukr, oyda turibdi, sovuq durmadik. Bularni yozda ekdik, yozda. Hozir. Qizdirib, hisobini tinim davrinda turibdi bu hozir. Endi rivojlanib turibdi yaprog'i. Sal endi yoz deya qaraganda, bahor deya qaraganda sal astaroq chiqarib turibdi yaproqlarni. Yozda 3-4 kundanmi, haftadanmi bir yaproq chiqaradi bu. Birdan shu butun yaproqni chiqaradi. Hozir bunday emas. Shu bir oy deganda bir yaproq chiqardi. Lekin buni teplitsani shu 10dan tushirmash kerak. Gradusini 10dan tushirmasangiz bu to'xtamay asta ishlab boraveradi. Yaproqlarni chiqarib, meva etadigan bo'lsa gullab shunday boraveradi bu banan. Limonlarimiz ham hozir tinim davri. Shunga ular terindan ishlov berdik, dori, almapoz, kaliy, shunday dorilarni sepib qo'yibmiz. Izg'orlab terini. Hozir shu qishki o'g'itlarni berdik, xudo xohlasa, limonlarimizga. Yana nelarni bersam ekan sizlarga. Yangilik o'zim bilgan yerlardan. Bu Dragon Fruit degan mevayning. Gipermarketdan mevasini olib keldimdan. Ichindagi urug'larni olib, tuxumlarni olib ekdim. Bizani o'zbekchasi ajdarho mevasi deydilar. Hozir to'ylar ham tortib turibdilar undan. Deshi qizil bo'ladi. Ichini kesadilar, ichi oq bilan qizil bo'ladi. Oq bo'lsa, oq nuqta nuqta, qora nuqta nuqta tuxumlari bo'ladi ichida. Ajdarho mevasi deydilar bizlar o'zbekchada. Lekin o'rischa odi Dragon Fruit degan ot. Asayi bugungi o'sadigan nelarimiz, videolarimiz bo'ldi. Qo'ldan kelgancha поддержка etib, like bosib, oxirigacha ko'rganlaringiz uchun rahmat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishish, uchrashish nasib etsin. Oling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana yangiliklar bo'lsa, yana ne ishlatsak qo'yib boraman. Qo'ldan kelgancha поддержка etib, likelarni bosib, obuna bo'lib qo'ying azizlar. Asa hammaga katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.